Assalomu alaykum, hurmatli muxlislar. Bugun 18-iyun, haftani chorshanba kuni, 2025-yil Boboshbek bozoridan ko'rsatmoqdamiz. Akamda futbolka mahsulotlari ekan. Nechi pul deyapsiz, aka, bularni? 14 mingdan bu kattalarimiz. Kattalari 14 ming so'mdan ekan. Materiali bambukdan. Bambukdan. Rangi oq. Faqat oq. Bola chaqangni boq degan ekan. Shunaqa. Kichkinasi nechi puldan? Kichkinalari 10 mingdan, 11 mingdan. Kichkinasi 10 mingdan, 11 ming so'mdan ekan. Hozir aytilgan narx pachkadagi narx aytildi. Razmer nechtalik, aka? Uchtalik. Razmeri 3 talik ekan. Nechidan nechigacha? 52 dan 56 gacha. 52, 54, 56 bo'lar ekan razmeri. Kichkinalarimiz 44, 46, 48 bo'ladi. Kichkinalari 44, 46, 48 bo'lar ekan. Telefon nomeringiz? 97lik 337. 90, to'xtang, 97lik 337. 05 01. 05 01 ga telefon qilinglar, a, ma'qul kelsa. O'ziz ishlab chiqarasiz, chayqovchi bassiz, a, olib sotar ham bassiz. O'sha birinchi qo'ldan ko'rsating deydi ko'pi. Qo'limiz. Birinchi qo'ldan ko'rsatyapmiz, hurmatli muxlislar.